Assalomu alaykum, muhtaram teletomoshabinlar, efirda Oydin hayot live. Assalomu alaykum azizlar. Donishmandlar deydilarki, har bir boshlangan kun yangi imkondir. Bu esa bizni har kun ertalab sog'-salomat tongni qarshi olganimizdan so'ng yangi maqsadlarni oldimizga qo'yishimiz, ularga erishish uchun harakatni boshlashimiz, xatolarimizni to'g'rilashimiz va yaxshiliklar qilishimiz uchun berilgan imkoniyatdir. Shunday ekan, boshlangan yangi kun, yangi imkon barchamizga muborak bo'lsin. Bugun ham dasturimizdan xilma-xil sahifalar o'rin olgan, o'ylaymizki, ular sizga foydadan xoli bo'lmaydi. Shunday ekan, savollaringiz, takliflaringiz bo'lsa, studiyamizga ulangan 71-214-17-79 telefon raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz yoki bo'lmasa 99-487-20-27 Telegram manziliga yozishingiz mumkin. Bizni nafaqat tomosha qilish, balki FM 103.1 radio to'lqini orqali ham tinglash imkoniyatiga egasiz. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizni ham kuzatib borishni unutmang. Unda dasturimizga oid qo'shimcha ma'lumotlar berib borilmoqda. Bundan tashqari Oydin hayot TV Telegram kanaliga biz dasturimizga taklif etilgan mehmon va mutaxassislarning eng sara tavsiyalarini joylab bormoqdamiz. Agar sizga mana shu tavsiyalar zarur bo'lsa, albatta shu kanaldan topasiz. Demak, bizdan uzoqlashmang, biz dasturimizni boshladik. Dasturimizni kuzatib borayotgan muxlislarimiz yaxshi bilishadiki, yangi hafta davomida biz ko'rsatuvimizning doimiy eksperti Baxtimisa Azimboyeva bilan turli vitaminlar va ularning inson salomatligida tutgan o'rni haqida suhbatlashdik. Bugun esa uglevodlar haqida gaplashamiz. Ayni damda esa Baxtimisa opa bizga mana shu bugungi mavzu yuzasidan o'zlarini maslahatlarini berishga shay bo'lib turibdilar. Demak, oshxona tasari yo'l olamiz va ularga yuzlanamiz. Assalomu alaykum, Baxtimisa opa. Assalomu alaykum. Sizni yana sog'-salomat ko'rib turganimizdan xursandmiz. Xursandman. Baxtimisa opa, aytingchi, o'zi uglevodlar nima va ularning inson organizmida tutgan o'rni va ahamiyati qanday? Uglevodlar bular bizani organizmimizda eng kerakli energiya quvvat manbai hisoblanadi. Va bizani kun davomida ishlatilgan energiyamizni yanada qayta tiklash uchun biz uglevodlardan 50% quvvat olishga muvaffaq bo'lamiz. Shunday ekan, biz yotgan taomlarimiz ichida uglevodlarning ahamiyati juda ham katta, chunki biz kun davomida harakatlanamiz, yashaymiz, nafas olamiz, hattoki nafas olayotganimizda ham energiya quvvatini ishlatamiz. Va bu energiya quvvatini qayerdan olamiz? Albatta, mana shu uglevodlar yordamida olamiz. Shuning uchun organizmni eng oziqlantiruvchi ham quvvat beruvchi, bizani tetik saqlaydigan oziq mahsulotlari bu uglevodlar hisoblanadi. Kuchga kirgizadigan, shundaymi? Aynan mana shu vitaminlar kabi uglevodlar ham inson organizmi uchun juda ham kerak bo'ladigan bir nima desa bo'ladi. Kundan kunga har xil mana shu yo'llar ochilgani sari biz boshqa davlatlarda ham bir-birimizga uglevodlarni kirib kelishlari ham ko'paygan va uning bugun turlari haqida gaplashsak, aynan uning qaysidir qismini ko'paytirib olsak qanaqa ziyon bo'lishi mumkin yoki ularning kamayib ketishi qanday kasalliklarga olib kelishi haqida gaplashamiz. Hattoki uglevodlarni ko'payishi ham bor. Albatta, bu ham inson salomatligiga ziyon yetkazishi mumkin. Har bir narsa me'yori bilan go'zallik. Keling, aynan mana shu qiziq bo'lgan suhbatimizni bir necha soniyalardan so'ng davom ettiramiz. Aziz muxlislar, bizdan uzoqlashmaysiz. O'zbekiston Tele radio kanalida hozir e'lonlar vaqti va undan keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Aziz muxlislar, tomosha qilayotganingiz Oydin hayot live. Va biz dasturimizning doimiy eksperti shifokor valiolog Baxtimisa Azimboyeva bilan uglevodlar va ularning turlari inson salomatligidagi o'rni haqida suhbatlashyapmiz. Baxtimisa, qaysi turdagi mahsulotlar uglevodlarga boy hisoblanadi? Bugungi kunda uglevodlarning eng birinchi chempioni bo'lib no'xat hisoblanadi. No'xat, lekin bu no'xatni gapirishdan oldin uglevodlarning turlari haqida gaplashmoqchiman. Birinchidan uglevodlar ikki xil turlari bo'ladi: murakkab turlari va oddiy turlari bo'ladi. Murakkab turlarida mana shu organizmga kerak bo'lgan uglevodlar anchagina bizada glikogen ishlab chiqarishga yordam beradi va murakkab mana shu uglevodlarni tarkibida
bizda tolalar bo'ladi tarkibida va kraxmalga boy bo'lgan bo'ladi va bu kraxmal bilan mana shu tolalar bizani organizmimizga uzoq turgani uchun zapas glikogenni ushlab turgani uchun biz u glikogenni organizmga xuddi yonilg'i ozuqa sifatida undan olib va biz hayotimizda davom etamiz. Xuddi masalan bizlar uyimizni isitish uchun ko'mir yoqamiz. Agar ko'mir kelmasa biz energiya yoqa olmaymiz, energiya paydo qila olmaymiz, isiya olmaymiz. Xuddi shunga o'xshab organizmga murakkab uglevodlar aynan ular bizga zapas glikogenni ushlab turishga yordam beradi va bu oziq moddalar aynan no'xat, loviya, mana shu makaron, mana shu xamirdan tayyorlangan taomlar kiradi, guruch kiradi, mana shu kartoshka yoki hamma mana shu donli o'simliklarni, dukkakli mahsulotlarni tarkibida bo'ladi va ular bizga kuch energiyani zaxira sifatida ushlashga yordam beradi. Ikkinchi turdagilar oddiy bu uglevodlar deyiladi. Bular hamma sabzavot, meva sabzavotlarining hammasida bor. Fruktoza, saxaroza yoki sutda laktoza fermentlar orqali biz uni iste'mol qilamiz. Ular ham bizga energiya, glikogen ishlab chiqarishga yordam beradi, lekin ular tez quvvatimizni yo'qotib qo'yamiz. Va shuning uchun biz yana yegimiz kelaveradi. Masalan, shirinlik yeydigan bo'lsak, albatta yana yegimiz keladi. U bizani qornimizni to'q ushlashga yordam bermaydi, ishtahani ochadi va men meva sabzavotlar ko'p iste'mol qilib qo'yganimizda biz buni to'g'ri deb o'ylaymiz. Ayniqsa dieta ushlayotganlarda ko'pincha mana shu sabzavot mevalarga berilib ketadi. Lekin ular energiya quvvat sifatida vaqti qisqa muddatga yordam beradi va qisqa muddatda biz uni sarflashga ulguramiz. Shuning uchun organizmda agar mana shu glyukozalar organizmga meva sabzavotlardan tushganda bizani oshqozon osti bezimizda insulin ko'proq ishlab chiqaradi. Normada qonda 6 gram bo'lishi kerak. Agar undan oshib ketadigan bo'lsa, u kasallikka olib kelishi bo'ladi. Shuning uchun agar biz mana shu glyukoza, fruktozaga moyil bo'lgan sabzavot mevalarni ko'proq iste'mol qilib qo'ysak, insulin bizani organizmida qon ko'payib ketmasin deb insulin rosa ko'p ishlab chiqarishga to'g'ri keladi va u glyukozani miqdorini kamaytirib turadi bizani kasallik davriga o'tib ketmasligi. Lekin insulinni me'yoridan oshiqcha ishlab ketishi aynan glikogenni tanamizda yig'ilishini ko'proq sababchi bo'lib va glikogenlar yog' holatga o'tishni boshlaydi va ana shunday holatda bizda semirish vujudga keladi. Mana shu uglevodlarni noto'g'ri iste'mol qilishi, me'yordan oshiq iste'mol qilishi ham aynan bugungi kunda ko'pchilik o'ylaydi, xamirli ovqatlar yoki non ko'p yesam semirib ketyapman deydi. Lekin aynan masalan bugun mana shunday yengil hazm bo'ladigan va qorningizni och ushlab turadigan uglevodlar bu aynan semizlikka yordam beradigan uglevodlar hisoblanadi. Uning me'yoridan oshib ketishi aynan organizmda insulinni ko'p ishlab chiqarishi tanada yog'ni yig'ilishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun siz hozir mana aytayapsiz, uglevodlarni oshib ketishi haqida ko'proq o'zingizni suhbatingiz jarayonida bizga ma'lumot beryapsiz. Lekin bularni, uglevodlarni inson organizmida kamayib ketishi qanday salbiy oqibatlarga olib keladi? Aynan shu haqda hozir to'xtalib o'taman. Mana shu organizmda uglevodlarni kam bo'lishi oziq moddalarni iste'mol qilish, glikogenni kam, u organizm ozib uning kuchsizlik, quvvatsizlik va hattoki immunitet, hattoki suyak to'qimalaridagi tog'aylarni ham qurilish jarayonida ishtirok etadigan oziqa hisoblanadi. Hattoki masalan tog'aylarni bugun yemirilib ketishi, osteoporozlarni ko'payib ketishi, astroxondrozlarni ko'payib ketishi aynan organizmga to'g'ri uglevodlarni iste'mol qilmasligini oqibatda kelib chiqadi. Shuning uchun bugun aynan mana shu oddiy uglevodlardan ko'ra agar kimdir vaznni jihatidan o'zini bilasiz vaznni oshib ketishi ham bu kasallik va bu ochiqcha vaznni oqibatda yurak qon tomir kasalligini kelib chiqishi, umurtqa pog'onadagi mana shu churalarni kelib chiqishi yoki artrozlarni kelib chiqishi bu vaznning ochiqchaligidan kelib chiqadi. Shuning uchun bizlar oziqlanayotganimizda aynan uning me'yoridan oshirib masalan kartoshkani murakkablarga kirgizdik, murakkab uglevodlarga
kirgizik. Lekin buning dimlangan holatida bu murakkab uglevodligini saqlab qoladi. Lekin buni qovuradigan bo'lsak, unda biz buni o'zimizga ziyon qiladigan oziqqaga aylantiramiz va uglevodlarni yemirilib ketishi, parchalanib ketishiga muvaffaq bo'ladi. Shuning uchun buning tarkibidagi uglevodlarni saqlab qolish uchun buni dimlab iste'mol qilish maqsadga muvofiq bo'ladi. Shuning uchun mana shu agar vaznini korreksiya qilaman desa, vaznini chiroyli qomat qilaman desa, men hech qachon ozish haqida gapirmayman, chunki boshqacha kasal bo'lib ozib qolishim mumkin. Shuning uchun chiroyli qomat haqida gaplashadigan bo'lsak, aynan uglevodlarni masalan, yengil hazm bo'lib ketadigan uglevodlardan ko'ra, mana shu birinchi o'rinda turadigan ratsioningizda no'xatni kirgizadigan bo'lsangiz va bu uzoq aynan glikogenni tanamizda ushlab turishga juda ham yaxshi yordam beradi. Ikkinchi o'rinda loviya bizani ratsionimizda bor. Buni topish qiyin emas va eng qizig'i ko'pchiligi makaron semirtiradi deb o'ylaydi. Lekin bugungi kunda ko'pchiliklar xursand qilmoqchiman. Oxirgi ma'lumotlarga ko'ra dietologlar aniqlashdi, mana shu makaronni qovurilgan holati bizga ziyon, lekin uni dimlab pishirilgan holatida u o'zini nimasini bizga ziyon bermaydi, semirtirmaydi. A kartoshka pyurechi? Kartoshka pyureni sariyog'dan yog'li nimadan uzoqroq ushlasangiz semirtirmaydi, lekin sariyoqqa aralashtiradigan bo'lsangiz unda semirtiradi. Biz esa sariyoq aralashtirib yeyishni yaxshi ko'ramiz. Shuning uchun guruchni ham o'zini qaynatib iste'mol qilish, boshqa yog'li narsalar bilan aralashtirmay iste'mol qilish ham bu bizani sog'lom, chiroyli qomatga ham energiyamiz bo'ladi, ham chiroyli qomat bo'ladi, ham sog'lom bo'lamiz. Shuning uchun uglevodlarni bizani organizmda roli katta. Shuningdek qora sedanada mana shu haqida so'ramoqchi edim. Qora sedanada bugungi kunda ana shu murakkab uglevodlar mavjud. Murakkab ya'ni bizani to'q tutadi va energiya quvvati beradi va o'sha qurilish oziqasi sifatida bizni tanamizga ham sog'lomlashtiradi, ham oziqa sifatida kirib keladi. Shuning uchun Meva ham uglevodlar bor deb eshitgandik. Da, uglevodlarda oddiy uglevodlar hisoblanadi. Hozir aytib o'tdim. Mevalarda glyukoza, fruktoza, mana shu saxaroza, ba'zilari nima shakarda glyukozani o'rniga fruktoza iste'mol qilsangiz, vaznga ahamiyati yo'q deb o'ylashadi. Lekin mana shu uglevodlar nafaqat mevalarda, shu nonlarda, balki aynan sedana yog'ida ham bor ekan. Baxtiniz uchun siz bilan suhbatimiz maroqli bo'lyapti. Keling endi navbatni reklama huquqi asosidagi sahifamizga bersak. O'zbekiston teleradio kanalida Oydin hayot live dasturi davom etadi va biz yana efirdamiz. Bizning navbatdagi suhbatimiz ovqat hazm qilish tizimining ajralmas qismi bo'lgan tishlar va stomatologiyaning yangi sohasi bo'lgan implantologiya xususida bo'ladi. Buning uchun dasturimizga Toshkent vrachlar malakasini oshirish instituti xirurgik stomatologiya kafedrasi assistenti shifokor stomatolog Shavkat Qarshiyevni taklif etganmiz. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Dasturimizga xush kelibsiz Shavkat aka. Assalomu alaykum. Shavkat aka, dastlab inson salomatligida tishlarning o'rni haqida ma'lumot berib o'tsangiz, garchi mana shu tishlar haqidagi ma'lumotlar barchamizga ma'lum, ayon, lekin shunday bo'lsa-da, buni yana bir bor yodga olish menimcha bizga zarar qilmaydi. Aynan oramizda tishlarni ayamaydigan, ularga bee'tibor bo'ladigan insonlarimiz juda ham ko'p, buni bekitishga hojat yo'q. Mana hozir yuqorida albatta ovqat turlari, uglevodlar haqida gapirildi. Ammo lekin mana shu uglevodlar yoki ovqat luqmasini yaxshi mexanik ishlov berish uchun og'iz bo'shlig'idagi tish qatorlari muhim ahamiyatga ega bo'lib, muhim o'rin tutadi. Albatta, og'iz bo'shlig'ida agar tish qatorlari butun bo'lmasa, demak, ovqat luqmasini yaxshi ishlov berish hamda chaynab yutish imkoniyati bo'lmaydi. Agar mana hayotimizda uchraydi, biror bir shoxmi yoki boshqa biror bir qattiqroq jism tanamizga tegadigan bo'lsa, u qirib o'tib ketadi. Albatta, yaxshi chaynalmagan, mexanik ishlov berilmagan luqma ham ovqat hazm qilish a'zolarimizda, demak, yumshoq to'qimalarni hattoki tirnab
zararlab o'tishi mumkin. Shu sababli, demak, og'iz bo'shlig'idagi tish qatorlarining butun bo'lishi juda ham muhim ahamiyatga ega. Chunki agar tish qatorlari butun bo'lmaydigan bo'lsa, oshqozon, ichak yara kasalliklari, yallig'lanish kasalliklarini chaqirishi mumkin. Shavkat aka, mana hayotda turli xil sabablarga ko'ra tish kasalliklari va bir jarohatlar tufayli tishlarni boy berishga ham to'g'ri keladi. Va zamonaviy tibbiyot hozir bizga implant tishlarni taklif etyapti. Mana shu haqida ham ularning afzalliklari haqida gapirib o'tsangiz. Endi albatta implant tishlari bugungi kunda ko'pchilikning xayolida, tasavvurida bu xuddi yangilikdek. Ammo lekin implant tishlari eramizdan 3500 oldin Maya qabilasida qo'yib boshlangan ekan. Shu sababli bizning bugungi implantologiyamiz 3500 yillik tarixga ega. Ammo lekin bugungi zamonaviy implantologiya o'tgan asrni 30-chi hamda 50-chi yillardan boshlab rivojlanib boshlagan. Bu haqida biz ko'p ma'lumotlar berib o'tganmiz. Ammo lekin bugungi kundagi implantologiya o'zining ancha rivojlanish darajasida yuqori cho'qqilarga erishdi. O'ylaymanki, fan yanada izlanishlar davom etganligi sababli bundan keyin ham yanada kattaroq yutuqlarga erishamiz. Masalan, men dastlabki implantlar ekib boshlaganimda bundan 24 yil oldin, demak, silliq titandan tayyorlangan implantlar ishlatilardi. Albatta, o'sha implantlar ekilgan paytda biz implantlarning bitish darajasi 52-50 deb aytib o'tardik. Endi bugungi kunda zamonaviy implantlar bemalol o'zimizni o'sha yo'qotgan tishlarimizni o'rnini bosishi mumkin. Masalan, agar travma natijasida yoki bo'lmasam biror bir shikast natijasida yo'qotilgan tish bo'lsa yoki karies kavagi sababli yo'qotilgan tish bo'lsa, endi bunday tishlarni biz o'rnini qoplashimiz uchun yonida turgan tishlarni charxlashimizga to'g'ri keladi. Zararlantirishga. Endi zararlantirish, ya'ni bu sog'lom turgan insonni, masalan, sog'lom turgan insonni boshiga bolg'amni bir tushirib, bor endi borib, men bu kaptokni olib ketgandek gap. Buni tasavvur qilavering, demak, zarba yegan odam hech qachon to'g'ri borib kaptokni topib kela olmaydi. Xuddi shunday biz soppa-soq tishlarni endi nervini olib, charxlaydigan bo'lsak, xuddi kaltaklangan odamga o'xshab qoladi. Shu sababli bugungi kunda bu implantologiyani, implantlarni muhim bir o'rin tutagan joyi, demak, o'sha olib tashlangan tishlar o'rniga biz implantlarni ekamiz. Olib tashlangan tishlarni o'rniga ekkanimizdan keyin, buni qarangki, o'zlarini sog'lom tishlari qolib, demak, yonida implantlar ekilib, o'sha implantlarga xuddi o'zinikiday tish tayyorlab berishimiz mumkin. Demak, mana sog'lom tishga hech qanaqa zarar tegmaydi. Demak, biz sog'lom odamni boshiga bolg'amni urganda qilib bo'lmaymiz. Demak, bizlarning tishlarimiz soppa-soq turgan holda, demak, tish qatorlarimiz biz yana tiklaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, demak, butun dunyo tajribasida har bitta yo'qotilgan tishni o'rniga bittadan implant qo'yish kerak, ammo lekin jahon tajribasidan kelib chiqib, ba'zi paytda, demak, implantlar moddiy tomondan ham bog'liq bo'lganligi uchun oralatib ekish ham mumkin. Ammo lekin har bitta tishni o'rniga agar biz implantlar ekadigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek, demak, mana ko'pincha, demak, ko'prik simon protezlar qilinganda ularning taklariga ovqat qoldiqlari baribir kiradi. Ko'pincha yoqimsiz hid kelishi, bezovta qilishi mumkin. Endi implantlar ekiladigan bo'lsa, ko'rib turganingizdek, mana qo'yiladigan tishimizni tegi, demak, to'laligicha yopiladi. Shu sababli ularda tegiga ovqat kirish ehtimolligi kam bo'ladi. Aynan barchani qiziqtiradigan, shaxsan o'zimizga ham qiziq bo'lgan savol. Nima uchun mana shu implant tishlarini narxlari har xil? Endi mana sizga men yana misol tariqasida aytib o'taman. Implant tishlarining narxi har xil bo'lishining sababi, demak, implant tishlarimizga agar e'tibor bergan bo'lsangiz, boya aytib o'tdim, demak, bundan 24 yil oldin silliq bo'lgan implantlar, demak, yuzasi silliq bo'lgan implantlar ekilardi. Ammo lekin bugungi kunda mana ko'rib turganingizdek, mana bu implantlarni endi oddiy xalqqa tushuntirish uchun bioaktiv moddalar bilan, demak, usti ishlov beriladi. Endi har bitta ishlab chiqaradigan kompaniyani, demak, bu borada o'zlarining texnologiyasi, o'zlarining ishlatadigan, demak, bioaktiv moddalari bor. Shunga qaysidir kompaniya agar yaxshiroq shu moddalardan foydalanadigan bo'lsa, bunday holatlarda, demak, tishlarni biz avval 24 yil oldin implant ektirsangiz 50% bitish ehtimoli bor deydigan bo'lsak, bugungi kunda masalan mana shu kompaniyalar 90 Dentum kompaniyasini oladigan bo'lsak, 98.9% bitish imkoniyatiga ega bo'ladi deydi. Shu sababli masalan mana bu implantlarni narxida ham mana shunday farqlar bo'ladi. Endi avvalambor boyagi do'stni eskisi kiyimni yangisi yaxshi deydi. Shu sababli masalan bugungi kunda mana shu Dentum kompaniyasi
O'zbekiston bozorida deyarli 14 yildan beri faoliyat ko'rsatib kelyapti. Shu sababdan bugungi kunda mana bizning korxonamizda ham Dentium kompaniyasi ishlab chiqarilgan tish implantlarini egmoqdamiz. Kompaniyaning o'zini bergan ma'lumotlariga qaraganda 98.9% bitish darajasi bor ekan, ammo lekin bizning klinikamizda shaxsan bizni o'zimizni orttirgan tajribamizga qaraganda hattoki 99.8% bizning natijamiz. Shu sababli bugungi kunda mana shu implant ekayotgan shifokorlarga hamda implant ektirayotgan aholimizga ham Dentium implantlarini ektirsalar yoki shifokorlar Dentium implantlarini ekadigan bo'lsalar foydadan xoli bo'lmaydi, yutadi deyishimiz mumkin bo'ladi. Albatta. Mana shu implant tishlar necha yil xizmat qiladi va mana ularni ko'p uzoq vaqt bizga xizmat qilish uchun nimalar ahamiyat berishimiz kerak? Endi bugungi kunda demak, albatta biz o'zimizning tajribamizga suyangan holda bu ma'lumotlarni beramiz, ammo butun jahon statistikasi bilan ham xabardor bo'lib, shu demak aholimizga to'g'ri ma'lumotlar berishimiz kerak. Ba'zi bir ma'lumotlarga qaraganda 5 yil, ba'zi bir ma'lumotlarga qaraganda 10 yil turadi deyshadi. Ammo lekin mana o'zimning shaxsiy tajribamda 20-24 yil oldin ekilgan implantlarimiz ham bugungi kunda demak saqlanib kelmoqda. Boyaga aytganimizdek, implantlarni uzoq muddat saqlashiga asosiy sabab demak implantlarni ustiga qoplanilgan o'sha biomaterialni sifati hamda qanday materialdan tayyorlangani va qaysi davlatda tayyorlanganligi yoki bo'lmasam qaysi demak firmada tayyorlanganligi juda ham bu bog'liq. Agar implant ustidagi qoplami sifatli bo'ladigan bo'lsa, yaxshi ishlov berilgan bo'lsa, bu implant demak agar shifokor noto'g'ri o'rnatmaydigan bo'lsa, bu implantlar uzoq muddat xizmat qilib beradi. Ammo lekin butun dunyo tajribasida ba'zi joylarda 3 yil deydi, 5 yil deydi, 15 yil degan ma'lumotlar bor. Men o'zimda shaxsiy tajribamda 24 yillik natijalarim bor. Shavkat aka, endi mavzu yuzasidan Telegram kanalimizga kelgan savollarga o'tamiz. Ana shu savollarimizga qisqagina javob berib o'tsangiz. Yoshim 35 da, jag'imning tepa qismida joylashgan ikki tishimni oldirib tashlaganman. O'rniga implant tishlar qo'ydirdim. Ammo oradan 1 yil o'tib qimirlab bezovta qila boshladi. Buning sababi nimada? Endi buning sababi ba'zi paytlarda mana biz implantlar ekishdan oldin suyak to'qimasini tekshiramiz. Ba'zi paytda mana shu suyak to'qimasini klassifikatsiyasi bor D1, D2, D3, D4 endi ilmiy tilda aytganda, endi xalq tilida aytganimizda suyakning qattiqlik darajasi. Shu sababli masalan D4 deyshadi, eng yumshoq suyaklarga implant ekiladigan bo'lsa va u vaqtidan oldin demak protezlar bilan, ya'ni sun'iy tishlar bilan qoplanagan bo'lsa, ba'zi paytda mana shunday tushib ketish ehtimolligi bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam, boyaga aytganimizdek implantlarni ustiga qilingan qoplamiga qarab, qayerda ishlab chiqarilganligiga qarab, demak implantlarni bitish darajasi har xil bo'lishi mumkin. Shu boisdan keyin og'iz bo'shlig'ini shaxsiy gigiyenasiga ham implantlar qo'yilganiga alohida e'tibor berib, demak irrigatorlar deyiladi. Mana shu og'iz bo'shlig'ini o'z vaqtida shaxsiy gigiyenasiga qarab turish kerak. Chunki biz kursantlarimiz, ya'ni vrachlarga ta'lim berayotganimizda ham juda yomon bo'lgan og'iz bo'shlig'i gigiyenasi implant ekishga qarshi ko'rsatma deb vaqtinchalik qarshi ko'rsatma degan bir nima bo'limimiz ham bor. Albatta. Telegram manzilimizga kelgan savollardan yana biri quyidagicha: implant tishlarni necha yoshdan boshlab o'rnatish mumkin? Yosh jihatdan cheklovlar bormi? Endi implant tishlarni agar bitta implant tishlar bo'ladigan bo'lsa 15 yoshdan keyin eksa bo'ladi. Ammo lekin bu demak oralatib ekiladigan ko'prik sumon qilib ekiladigan bo'lsa, demak bu 17 yoshdan keyin, sabab 17 yoshgacha demak bizni jag'larimiz, yana bolalarimiz jag'lari o'sishda davom etadi. Shu sababli ko'prik sumon demak tishlarni qo'yib bo'lmaydi. Endi chegirlov yosh katta bo'lganda chegirlov bormi degan savolingizga, mana bugungi kunda O'zbekistonimizda ham osteoporoz, ya'ni suyakning mo'rtligini tekshiradigan maxsus uskunalar bor. O'sha uskunalarda tekshirib ko'rib, agar suyaklarda osteoporoz, ya'ni mo'rtlik bo'lmaydigan bo'lsa, buni yosh jihatdan chegarasi yo'q. Agar mo'rtlik bo'ladigan bo'lsa, demak aynan shu kasallikni davolaydigan mutaxassislar bor. O'sha mutaxassislarning ko'rigida bo'lib, suyaklarning mo'rtligini davolagandan keyin, undan keyin implantlar qo'yish mumkin bo'ladi. Metal koronkalarining ovqat hazm qilish tizimiga zarari haqida eshitgandim. Bu gapda asos bormi? Implant tishlarining ham zararli tomonlari bormi? Endi bugungi kunda demak tibbiyotimizda nazariy hamda rus tilida dokazatelni deydi, ya'ni asoslangan tibbiyot deyiladi. Shu sababli masalan og'iz bo'shlig'iga qo'yilayotgan tish ishlatiladigan materiallar avvalambor tekshiriladi, ruxsat beriladi, undan keyin qo'yiladi. Implantlarga keladigan bo'lsak, bu implantlar demak inert
titan moddasidan qilinganligi sababli hech qanday zarari yo'q. Va hozir muxlislarimizdan qo'ng'iroq bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Doktorga savolim bor edi. Marhamat. Yoshim 55da. Implantatsiya qilgandimda menda suyak yemirilishi bo'lyapti. Rentgen qilsam, ancha suyak yemirilgan, katta yiktirgandi. Hozir suyak yemirilishi ketyapti dedi, keyin men borgandim, mart oyida bordim. Keyin mana hozir karantin vaqtida uncha bora olmadimda, lekin mana sovuq tushgandan keyin hozir sovuq narsa yesam suyagim zirqiryapti. Jag' tarafdan. Shunga birinchi savolim bu, ikkinchisi agar to'liq manzilingizni yozsam borib uchrashmoqchi edim sizlarga. Ikkinchisi bu. Asha maslahat bersiz, mana karantin paytlarida qanaqadir amal qilmaydigan narsalari bo'lsa, shunga amal qilib tursam bo'ldim. Hurmatli muxlis, demak, aloqani qo'ymay turasiz. Savolni tushundingizmi? Endi savolni demak, qisman tushundim, demak, eski qo'yilgan implantlari biroz bezovta qilyapti. Endi albatta boya yuqorida aytdim, agar mabodo suyaklarda mo'rtlik bo'ladigan bo'lsa, asta sekinlik bilan borish bilan implantlar qimirlab qolishi mumkin. Shu boisdan demak bu savol bergan muxlisga aytamizki, avvalambor o'sha suyaklarning zichligini aniqlashtirish kerak. Yana bir marotaba demak, mana karantinlar hozir chegaralovlar demak olib tashlangan bir paytda kelib, qaytadan bir rentgen kompyuter tekshiruvlardan o'tkazilish kerak. Agar masalan o'zini eski implantlarini qoldirish imkoniyati bo'lsa, demak qoldiriladi, kerakli muolajalar buyuriladi. Endi albatta bu individual o'zlarini ko'rgan holda, baholagan holda undan keyin bu muolajalarni biz tavsiya etishimiz mumkin. Tushunarli. Aziz muxlis, albatta sizning savolingiz bee'tibor qolmaydi. Sizni ikkinchi savolingizga esa birozdan so'ng javob qaytaramiz. Shavkat aka, siz bilan albatta mana shu savol javobimiz, suhbatimiz muxlislarimiz uchun ham kerakli bo'lyapti. Hozir dasturimizda e'lonlar vaqti, undan keyin savollarga yana javob qaytaramiz. Bizdan uzoqlashmang. O'zbekiston teleradio kanalida Oydin hayoti live dasturi davom etadi. Bolalarni shaytonlardan qo'rqitmangiz. Bobov keldi deb ko'rpaga berkitmangiz. To ulg'ayib duch kelganda bobovlarga o'xshamasin itdan qo'rqqan soqovlarga. O'zbekiston qahramoni Erkin Vohidov qalamiga mansub ushbu satrlarda sharqona tarbiyada uchraydigan qo'rqitish vositasining bola kelajagiga salbiy ta'siri detallar orqali ochib berilgan. Xo'sh, ijtimoiy jihatdan, ilmiy jihatdan qo'rqitish vositasi yana qanday jiddiy oqibatlarga olib keladi? Ushbu holatni bartaraf etish mumkinmi? Bizning hozirgi suhbatimiz aynan mana shu mavzuda bo'ladi. Suhbatdoshimiz psixologiya fanlari nomzodi, Nizomiy nomidagi pedagogika universiteti psixologiya kafedrasi dotsenti Dilorom Mahmudova bo'ladilar. Xush kelibsiz Dilorom opa. Dasturimizda sizni yana ko'rib turganimizdan xursandmiz. Dilorom opa, avvalo aytingchi, qo'rquv holati psixologiyada qanday izohlanadi va bolalardagi qo'rquvning asosiy sabablari nimada bo'ladi? Odatda qo'rquvni biologik faktor deyiladi. Nima uchun? Chunki bu instinkt. Qo'rquv aslida bo'lishi lozim. Chunki bola dunyoga kelarkan, unda o'z-o'zini, jonini himoya qilish instinkti tabiatda mavjud bo'ladi. Faqatgina ijtimoiy muhitdagi munosabatlar doirasida bu qo'rquvni ozgina boshqa faktorga o'tishi oqibatida endi qo'rquv organizmga yordam emas, xalaqit bera boshlaydi. Qarang, agar biz tahlil qiladigan bo'lsak, vahima ijtimoiy muhitdan keladigan, demak, ma'lumotlar. Ma'lumotlar. Qo'rquv bu obrazlar. Obrazlar. Fobiyalar bu aktiv obrazlar. Nimadir bu narsa? Ozgina tushuntirib berib ketaman. Aslida bu holatlar hammasi bir-bir bilan chambarchas bog'liq. Qo'rquv demak tabiiy instinkt sifatida o'zini ildiziga ega ekan. Lekin u doim bizga yordam sifatida bo'lishi lozim. Ammo lekin qo'rquv xuddi mana hurmatli adibimiz yozganlaridek, bobolar bo'lib organizmga singib borsa, asta-sekin vahima pozitsiyasini namoyon qiladi. U narsa kuchayib, endi qo'rquvdan ham o'tib, u fobiya holatiga olib keladi. Qarang, mana bu vahimada
biz hali uncha ko'p narsani bilmaymiz, lekin xavotirlik kuchayadi. Bular bo'lmasa, qaltiroq bosishi mumkin. Bular bo'lmasa, ikkilanish kuchayishi mumkin. Bir narsalardan juda ko'p xavotir olib ketishi mumkin odam. U qo'rquv bo'lib kuchayishi boshlaganda, obrazlar paydo bo'ladi. Bobo bormi? Yo'q. U it aslida. Lekin qarang, yo'q obrazlar mavhumlik bolani juda kuchli qo'rquvga soladi. Chunki endi qorong'ilikka kirganda, o'zi yolg'iz qolganda, yoki bo'lmasam sal qotiqroq bo'lganda, bir narsa qilishi kerak, ikkilanib turganda, bu obrazlar asta-sekin uni vahima qilib bosa boshlaydi endi. Endi bu, qarang, oddiy holatidagi o'zgarishlar bo'lsa, bu qo'rquv uni xulqiga, xarakter xususiyatlariga chiqa boshlaydi endi. Endi ota-ona ko'ra boshlaydi atrofda bolasini bormayotganini, ikkilanishi kuchayganini, mana bu holat. Bunda esa endi obrazlar faqatgina mavhum, u shaxsni faqatgina xayol olamida bo'lmaydi. Fobiyalar boshlanganda ming afsus bu obrazlar faollashadi. Endi bu obrazlar o'z-o'zidan asl-sekin faqat vahima emas, turg'un pozitsiyada namoyon bo'la boshlaydi. Bunda endi ishtahani yo'qolishi, bolani emotsional tushkunligini ko'payishi, aytaylik, uni sog'lig' salomatligidagi o'zgarishlarga xos holatlarni namoyon qiladi. Tushunarli. Shuning uchun aytaylik, vahima pozitsiyasi bo'lganda boshqa qilganda biz tezkorlik bilan bu narsa ustida ishlaganimizda u ozgina bizga, demak, yengil formada bu narsadan shakllanib chiqib ketish imkonini beradi. Qo'rquvda esa biz endi ko'proq bolani xulqi, xatti-harakatlari bilan ishlaymiz. Dilorim opa, aytaylikki, shu paytga qadar ushbu xatolik qilindi, ya'ni o'sha siz aytib o'tganingizdek, qo'rquvga solindi bola, ya'ni o'sha qo'rqitish orqali maqsadlarga erishildi. Endi ushbu qilingan xatoni qanday qilib tuzatish mumkin? Vaqt o'tgandan keyin. Albatta. Albatta, psixika juda ham nozik materiya. Undagi hosil bo'lgan o'zgarishlar ijobiy bo'lganda bola ochilaveradi, shaxs yana ham yaxshi rivojlanaveradi. Undagi iqtidor, qobiliyatlar o'z-o'zidan asta-sekin rivojlanib boradi. Lekin undagi salbiy o'zgarishlar esa endi unda absolyut tushunarsizlarni boshqa tomonini yarata boshlaydi. Bola o'zini namoyon qila olmay qola boshlaydi. U o'zini iqtidorlaridan voz kecha boshlaydi. Shu narsa qo'lidan kelsa ham, lekin ishonchi unga yetarli bo'lmagani uchun u bu ishonishdan endi uzoqlasha boshlaydi. Xo'p, bu holatlar ro'y berdi. Endi nima qilishimiz kerak? Odatda maktabgacha yoshdagi bolalarda eng asosiy bo'ladigan narsa, men ota-onalardan bu narsani qat'iy iltimosmas talab qilardim. Farzandingizni qo'rqitib, biron bir so'zingizni o'tkazishga harakat qilmang. Chunki farzandingiz qo'rqgan sari sizga xuddi bir narsani qilayotgandek, xo'p, deyotgandek tuyulgani bilan bu bola katta bo'lganda juda katta muammolar doirasida qolib ketadi. Shuning uchun birga o'rningizdan turib, erinmasdan birga qorong'i xonaga kirishingiz lozim. Bola, ko'pincha men kuzataman, bolasi qo'rqishni boshlagan ota-onalar kir, kir, yo'q o'sha svetni deb yoki kir o'sha narsani olib ker deb qattiq ta'ziq ostida qo'pollik bilan shu qo'rquvdan xalos qilishga harakat qilishadi. Ming afsus, bu uni bola kirib chiqadi. Ota-onasidan qo'rqqanidan kirib chiqqan. Lekin kelajakda bu ikki qo'rquv bir-biri bilan bog'lanib, endi fobiya pozitsiyasiga o'tib ketishga juda katta zamin yaratiladi. Shuning uchun maktabgacha yoshdagi bolalarda bu narsalar kuzatilganda atrofidagi kattalardan kimidir ustidan kulmasdan, mazah qilmasdan, yur birga borib yoqamiz. O'sha svetni yur birga borib o'shani olib chiqamiz deb bir marta, ikki marta emas, 5-6 marta shu harakatlarni bajarib turib, keyin sekin o'ziga erkin qo'yganda bola o'sha barierni bosib o'tadi. O'sha to'siqni o'zi bosib o'tadi.
Şu az yine xonaga kirmay eshikni oldiga borganda ham barakalla, barakalla deb qo'llab quvvatlangan narsa bolaga olam dunyodagi ishonchni ato etadi. Maktabga borgan, o'smir yoshidagi bolalarda bu narsa sal boshqacharoq bo'ladi. Bu chunki bu ancha chuqurlashgan, endi uni ichki dunyosi bilan, shaxsiyatini bilan bog'liq bo'lganligi uchun bu yoshdagi bolalarda endi katta qo'llab-quvvatlanish va o'ziga ishonch bo'lgan holatni ongli olib kirish orqali shug'ullandiradi. Misol uchun qarang, oddiy misollarni keltiraman. Agarda farzandingizda bir qanday ajinadan, shaytondan yoki shunaqa mahum bir obrazdan yoki multfilmning yomon qahramonlaridan qo'rqish, cho'chishlar paydo bo'lib, bolada sezgan bo'lsangiz, o'tiring, bir varaq qog'ozni oling, u oppoq varaq bo'lsin. Va birgalikda o'sha qo'rquvni chizsin. Buni psixologiya tilida transfer deydi. Odatda bolalar maktabgacha yoshdagi bolalar ongsiz qo'rqadi. U ongacha yetib kelgan informatsiya emas, u kuchaygandagina emotsiyalarini qimillataveradi. Shuning uchun bola qog'ozga o'sha qo'rqayotgan obrazini tushirib, boshqa qilgandan keyin shu qog'ozni bunaqasiga o'g'irib, endi Rasuljon, Odinaxon bu narsadan qanday qo'rqmaydi? Qo'rqmayotgan Odinaxonni chizamiz, qo'rqmayotgan Rasulbekni chizamiz deb chizdirilganda bola ichki olamida birinchidan ong ostida yotgan qo'rquv obrazi oydinlikka chiqadi. Oydin narsa bo'lgandan keyin xuddi qorong'i xonani chirog'ini yoqqandek bola tushunadi bu narsani va ikkinchidan u o'sha to'siqni yengib o'tishini chizayotganda u hislarga miya juda chiroyli reaksiya beradi. Lekin bu 1-2 martada to'xtamaydi. Qo'rquv obrazlari o'zgarishi mumkin. Bugun bobodan qo'rqsa, ertaga boshqacha narsadan qo'rqishi mumkin. Bundan xavotir olmaslik kerak. Asta-sekin chizish orqali bu vahimani pasaytirish imkonimiz bor. O'smir yoshidagi, o'smir yoshdagi dard bilan esa qo'rquv odatda ular yashirin holatda bo'ladi. Ular anglaydi, biladi, lekin aytmaydi. Itdan qo'rqishini, qorong'ilikdan qo'rqib uyaladi. Uni ayta olmaydi. O'shaning uchun bu yoshdagi bolalar bilan albatta psixolog ishlaganda bu ota-onalar bilan birgalikda ham ota-onalar ham bu narsani bemalol qilishi mumkin. Bola siz bilan o'tirib, aynan ochiq-oydin nimalardan qo'rqayotganini, u obrazlar qanday uni bezovta qilayotganini suhbatlashsa, ochiqlashtirilsa, nima uchun o'zidan ishonch topa olmayotganligi to'g'risida suhbatlashib turib, ishonch kundaligi va ishonchsiz kundaligini tuzib turib, kun davomida nimada o'zini yaxshi his qildi, mana ishondim, yaxshi bo'ldim o'zim, nimada ikkilandim deydigan faqat joyi to'g'ri bo'lishi kerak. Birinchi ikkilanishni yoziladi, ikkinchisi ishonchni. Asosiyin shunday qilinganda bir hafta, ikki hafta, 20 kun davomida shu oddiy nima orqali ham bolalarimiz bu holatdan chiqib, endi erkin o'sha nimalarni namoyon qilishlari mumkin. Albatta, murakkabroq holatlarida mutaxassis bilan birga ishlangani ma'qul, chunki ularning o'zlarining ish vositalari mavjud. Tushunarli. Dilona opa, siz aytayapsiz, o'sha o'smir yoshdagi, ya'ni o'sha kichik yoshdagi bolalar haqida hozir ko'proq aytib o'tdingiz, lekin tan olib aytish kerak, o'sha katta yoshdagi, ya'ni o'sha 30 yoshdagi talabalarni ham olsak, mana shu qo'rquv natijasida o'zini fikr mulohazalarini aytishga qandaydir imkoniyat beradi, istihola qiladi yoki bo'lmasa bunda nima qilish kerak? Kuch topa olmaydi shunga, to'g'rimi? Qarang, juda ham dolzarb savol. Rahmat savolingiz uchun. Qarang, yosh bolachalarda odatda mana shu bosqichlar bosib o'tiladi. Odatda ular bir qandaydir sekin-sekin, lekin katta yoshidagi kishilarda bu sal boshqacharoq kechadi. Odatda vahima pozitsiyasi juda sog'liqni yemirish darajasigacha o'tib ketishini biz kuzatishimiz mumkin, chunki obrazlar juda faollashib ketadi. Shu sababli kattalar bilan ishlanganda, boshqa qilinganda albatta mutaxassisga murojaat qilish tavsiya etiladi. Ayniqsa fobiya holatlari namoyon bo'lganda endi faqatgina psixolog bilan birga emas, balki nevrologiya, psixiatriya kabi tibbiyotni, demak, shifokorlari, mutaxassislari bilan birgalikda ishlanganda bunday holatlardan juda chiroyli xoli bo'lish mumkin. Katta yoshdagi kishilar odatda qo'rquvlarini asl ildizini
Олдандан қыдыршыларымдан. Болаликтан қыдырман. Шындай бір маслахат берген болардым. Кәртті яштеге кішілерді қачан қорқу күчейіп кетеді. Қачан ке оларыны ічке ва ташқа оламыдеге ортасыге мутанасыплик бұзылып, зиддиятлар күчейіп кеткенді, оларды шо қорқу енді көпейіп кете берады. Шын үчін ічке оламыңгізні, рухиятыңгізні, ехам етбар берін. Araz, kek, yomon fikrlar, qo'rquvlar kechirimli bo'lish juda qiyin. Lekin siz u pozitsiyaga o'tsangiz, siz ruhiy salomatligingizni uzoq davrga saqlay olasiz. Agar sizda aytaylik bir qandaydir birovlarga aytishga uyaladigan bir fikrlar paydo bo'lsa, siz u fikrlardan qo'rqmang, chunki siz unga tobe bo'lib qolsangiz, u sizni boshqara boshlaydi. Shuning uchun yaxshi mutaxassisga murojaat qiling va u narsalardan juda oson xalos bo'lish imkoni mavjud. Juda ham yaxshi. Dilorim opa, mana hozir koronavirus pandemiyasi davom etmoqda. Shunga qaramay, maktablarning ko'plari ochildi, onlayn darslar ham davom etmoqda. Lekin mana shu paytda ota-onalar shu xastalikdan himoya qilish uchun farzandlarini yana o'sha qo'rqitish vositasidan foydalanishlariga ham to'g'ri kelayotganlarini kuzatyapmiz-da. Bunday vaziyatda qanday yo'l tutish kerak? O'zi aslida bolalar bular bo'lmasga bir narsalardan qo'rqavermaydi. Rostini olgan. Chunki instinkt mavjud, lekin ular dunyoni o'rganish uchun, bilim egallash uchun, o'sha dunyoni bilish uchun harakat qilaveradi. Vahima qo'rqi odatda atrofdagilarning muhitidan keladi. Ta'siridan. Juda bezovta ona bolamga yuqib qolmas mumkin, bolam kasal bo'lib qolmas mumkin deydigan ota-onani bolasi odatda kasal bo'lib qoladi. Nima uchun? Ko'pincha. Nima uchun? Chunki boyaga vahima, boyaga xavotirlik bolaga shunday emotsional muhitiga kirib ketadi. Nima qilish kerak? Qarang, oddiy formulirovkalarni o'zgartiramiz. Masalan, maktabga kuzatayotganingizda farzandingizni, u albatta bu hozirgi kunni dolzarb holatiki gigiyena. Bolani qo'li toza bo'lishi kerak, maskasi bo'lishi kerak, shu solingan nimadan foydalanishi kerak. Lekin men ko'proq psixogigiyenaga e'tibor qaratgan bo'lardim. Oddiy gigiyena ham emas. Oddiy gigiyena o'z yo'liga, lekin psixogigiyena unga qo'shilmasa, u yordam bera olmaydi. Chunki ruhiyatdagi immunitet shunday zarba immunitetni shunday pastlab turgandan keyin u 10 marta qo'lini yuvsin, u kirib kelaveradi, virus juda agressiv. Qarang, nima o'zgartiramiz? Qarang, odatda ota-onalar qanaqa jo'natadi? Qo'lingni yuvgin, maskani taqqin, kasal bo'lib qolasan. Kasal bo'lib qolasan. Miyamiz doimiy tartibda bizni buyruqlarimizni bajaradi. Kasal bo'lib qoladi. U programmani oldi. Endi uni bajarish kerak, chunki buni onasi aytyapti, buvisi aytyapti, o'qituvchisi aytyapti. Shuning uchun psixogigiyena qanday aytamiz? Qo'lingni yuv, sog'lom bo'lasan. Maskangni taq, yuqmaydi. Qarang, mana oddiy shunday kalit so'zlarni o'zgartirishimiz oqibatida onlarni ruhiyatidagi immunitetni shunday ko'tarib qo'yamiz, hattoki shamollasa ham, nimadir o'sha yerda yuz bersa ham, u endi yengil holatda o'tish imkonida bo'ladi. Dilorim opa, o'zi mana shu ehtiyotkorlik va vahimaning chegarasi qayerda? Qarang, odatda ehtiyotkorlik bilan vahimaning chegarasi qachon buziladi? Qachonki instinkt tartibda namoyon bo'ladigan, bizga berilgan qo'rquv, bizni ehtiyot qilish uchun tabiatdan berilgan qo'rquv vahima bilan kuchaytirilganda, u o'sha chegarani yo'qotishni boshlaydi. Qarang, biz ehtiyot bo'layotganimizda, boshqa qilayotganimizda biz o'zimizni boshqaramiz. Yo'q, bugun demak, kun sovidi, iliqroq choy ichaman. Qarang, biz o'zimizni boshqaryapmiz. O'sha chegara buzilganda, boshqa qilinganda, u vahima qo'rquvga aylangan. Suv iliqmidi, sovuqmidi? Hozir suv iliqmidi, sovuqmidi? Mana shu o'zgaradi. Shuning uchun boshqaruv o'zimizda bo'lish kerak. Biz ongli, inson ongli mavjudot. Shuning uchun biz
информацион дуньодан келадиган вахимани эмас, энди пандемия торасида савол берилди, шуни охиргача гапирип қоя қолай, айтып бера қолай, қаринг статистиканы кузатминг, у сизга нима беради? Инфодемия беради бизга. Сиз билиб олдингизми? Өзіңізді қымайы қылыш үшін, яқыларыңызді қымайы қылыш үшін нема қылыш керейлігіні? Шы дуаланы үшлейді. Айнықса, яндаш кәсәліклері бұлген, боласы да бөсіңем, яш қатты адам да бөсіңем, яқсал болсам өліп қолар кеммін. Организм бачарады бұ бұйрықны. Кәсәлік кесіңем еңгіл өтіп кетеді. Чүнкі ө келді. У бар, біз оны көрмейміз, у мавхум, шын үшін өз-өзіден вахима қорқуны яратып ятыпты. Лекен біз өзімізге яқшы профилактика, психологик профилактика берелік, кесеем еңгіл өтіп кетер. Кесеем еңгіл өтіп кетер. Мана шынде профилактика, масалан, жисмани, күндәлі тартыпты азық езге қошкен, ұша профилактик вастылар білен бірге психология езге ем қошын. Хақатты ұнарса кесеем, қанды еңгіл өткені өзіз білмей қаласыз. Бұл шынақы нарса. Вахима, байге чекераланы бұзып ташиды. Ол жүдейем, айтелек шынақанге доқырданам нозик бір нарса кейл, ұянан бияқы өтіп кетіші жүді онсын. Жүдіғам, керекілі тәвселен бердіңіз, айнықсы қазіргі коронавирус пандемиясы да, біз дастурымызда қам сұхбатлашкендік, инфодемия қам инсанларын жұ рухи иммунитетіні чүрварып, ва нәтижеді кәсәлікке чәлінішіні тезлаштырып, юбар епті. Шында емес ма? Діларымпы, бүгін сіз білен болген сұхбатымыз жүді қам файдалі, мазмұнлі болды деп ойлемен, ва бізні тамаша қылып отырген ата-аналар үчін қам, жүмледен өзім кәбі яш аналар үчін қам жүді қам файдалі болды, баланы қорқытыш емес, оңге түшінтіріш арқалі қам, ұшы иқтиятк рухиятыға сіңдіріп баршымыз керейген. Діларым апа, бүгінгі берген малыматларыңыз үшін сізге миннатдарлык білдіреміз. Сіздің яна дастурымыз давамыда күтіп қаламыз. Кәтті рахмат. Ва еслатып отмақшымыз, бүгін дастурымызда мехман мұмтахайсыларымызның берген тавсияларыны сіз Айдын Хайат TV Telegram каналыда яна көрішін имканиятыңыз бар. Чүнкі біз оны дастурымыздан сой қысымларге болып, Айдын Хайат TV Telegram каналыға албатта жайлаймыз. Бізні күзатшыда давам етейін. Ва сұхбатымыз соңгіде Dilorampa, muxlislarimizga tilaklaringiz. Marhamat. Bugungi sinovli kunlarda biz to'siqlarga o'zimizni bermaydik. Biz ruhiyatimizdagi immunitetni har kungi poklanish, har kungi yaxshi fikr, har kungi o'zimizga beradigan shunday bir maqsadli bir iboralar bilan kuchaytirib boraylikki, bu o'zimizni va yaqinlarimizni asrashga yordam bersin. Sog'lik, salomatlikda yana bir bor diydor ko'rish nasib aylasin. Albatta, va mana shunday salomatlikda sizni yana studiyamizda kutib qolamiz. Va xalqimizning dono naqli bor: yaxshi so'z jon ozig'i deb. Demak, har bir narsada yaxshilik izlab, hikmat izlab yashash barchamizga nasib etsin. To'g'ri emasmi? Rahmat, Dilorampa. Rahmat. Aziz muxlislar, mana bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Ko'rsatuvimiz orqali sizga kerakli bo'lgan maslahatlarni bera olgan bo'lsak, biz o'z oldimizga qo'ygan maqsadga erishdik. Va biz mana shu maqsadimiz yo'lida yana harakatlanishni davom ettiramiz. Muhimi, bizni o'tkazib yubormang. Telegram kanalimizni ham kuzatib boring. Dasturimizni esa doimiy tomosha qilishingizni so'rar edik. Ertaga yana soat 9:00 da Oydin hayot live dasturi o'z ishini davom ettiradi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Ko'rishguncha, salomat bo'ling.